Assalomu alaykum, hurmatli podpischilar. Sanamiz 11-aprel. Baliqlarimiz holati, hurmatli podpischilar. Kecha mayda baliqchilar ushlab yurdik. Hovuzdan, repozdan. Yedi yeganicha kerak payti yeyapti, bo'lmasa suzib yuribdi hozircha. Mana ko'rishlaringiz mumkin, mayda baliqchilar bor. Katta baliqlar ayla suvni ustiga chiqyapti mana. Chiqyapti hozir suv ustiga. Suvimiz o'tdi. Yomon bo'lib ketgan, buni almashtiramiz xudo xolasa. Bugun obeddan keyin mana baliqlarimiz tepaga chiqqan holat. Chota kallasi oqarib qolgan. Boshlandimi deyman yana. Mana baliqlarimiz oqmoqchi. Zigzag usulda. Hurmatli podpischilar, bugun suvni chiqarib nima qilamiz? Yangi suv solamiz noldan. Suvimiz yomon bo'lib ketgan juda ham. Mana baliqlar chekkada yotibdi. Mana kislorod kammi bilmadim. Kislorodni bilmadimga, lekin suv yomon bo'lib ketgan. Nima qilamiz, buni almashtiramiz xudo xolasa. Nasoslar qo'yganmiz. Hurmatli podpischilar, maza sohami yo'qmi bilmadim, lekin kuniga bitta o'lyapti hozircha. Bugun ham bitta o'lgan. O'lganiga 3-4 kun bo'lganmi, suv tagida yotgan bo'lsa, nasosni qo'shganmiz, aylantirib chiqargan, jabralari nima bo'lib ketgan, qurtlab ketgan. Taysonni gapi to'g'rimi deyman, akalar hamma o'zini ishini qilsin deydi-ku. Mana hurmatli podpischilar, mana o'z ishim mana shu bo'ladi. Buni meni ko'pdan beri kuzatganlar biladi. Buni 8-mart kuni ekkanman. Ekkan emas, qalamcha tayyorlab nima qilib qo'yganman. Mana bu ko'rib turganlaringiz avatar navli uzun bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Men oq tomir chiqargan. Ko'ryapsizlar menimcha. Buni ekamiz mana. Oppoq tomir. O'ta go'zal holatda. Avatar, hurmatli podpischilar, menimcha hozir donasini bilmadimki, ko'chati bir 25 ming 30 ming bo'lsa kerak. Menda 1,5 ming 2 ming bor bilan kam. Xudo xolasa menga ishoninglar. Kuzda 5 mingga 4 ming bo'ladi. Chunki men ekdimda buni. Mana qolgani o'zimiz mahalliy nov. Hammasi mana shunaqangi tomirlagan menimcha. Qissa bo'lar ekan, men ham internetdan ko'rib qilganman mana shu narsalar. Mana bu taraflarini arracha bilan bunday tirib chiqqanmiz. Mana arracha bilan tirib chiqib, boya karnivin degan maxsus tomirlatuvchi dorisi bo'ladi. Shunga bir sutka solib qo'yib, keyin nima qilganmiz? Tomirlarni tepa tarafga qaratib ekib chiqqanman. Ekmaganman, ko'mib chiqqanman. Ustidagi chirinni. Hurmatli podpischilar, usti chirinni bo'ladi. Hozir olamiz. Yopishib ketgan tomirlar bir-biriga. Mana hammasi o'ta go'zal holatda ko'kargan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Eskicha usuldan voz kechish kerak. Hurmatli podpischilar, qalamchani tiqib qo'yish bo'lmaydi. Mana oq tomirlatish kerak, mana shunaqa qilib keyin ekish kerak. Bo'lar ekan, mana sinab ko'rdik. Qanaqa vaqt ham olmaydi, vaqt oladi, zato надежно. Xudo xolasa 99% ko'karadi. Ko'rib turgan joylaringizda где-то 10 mingta qalamcha bor. O'zimizda mahalliy qora osh mayiz deydi ko'plar. Sariq mayiz, o'zimizda tilda optova deyiladi. Chillaki bo'lsa kerak, bilmadim. Avatarlarimiz. Xudo xolasa hurmatli podpischilar, sotiladi. Kuzga ko'chat holatiga kelgandan keyin
Bunaqangi 30 ming, 40 ming degan gap yo'q. Eng arzon joydan ham kamida 5 mingdan arzon sotaman. İkki hayvanlardan ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu turish eklar. Mana shunda ekkamiz. Uchlari baland bo'lib qolganlarni kesib chiqamiz. Chirindisini tashlaymiz, xudo xolasa ko'kara. Hovuzdan chiqadigan yomon suvlarni shunga chiroyli qilib tarab qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like, подписка.